Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Bugun 28 iyul 2026-yil. Bugun sizlarga Urganch paxtakardan bir bosh kasar ko'rsatib o'tamiz. Kasarimizning yeb kasar sog'ina garantiya. Kasarimizning bo'yi 1 metr 1.5 shunday chiqadi. Keyinlarini o'tib ko'rsatamiz. Yine kasarimizning keyinlari ko'rib olasizlar o'zakni. Yeb ichadi zo'r. Kasarimizning uzunliklarini ham ko'rib olasizlar. Sifatli va qip-qizil. Hali endi 5,5 oylik oldi kasarimiz. Kasarimizning bahosini keladigan bo'lsak 13-14 million kerakmi? 12 million baho aytib qo'yib beramiz, qaytib kelishib доставка etib beramiz. Yeb icharlari zo'r yine ko'ribsizlar. Xo'shro'y va baqladon. 12 million baho aytib qo'yib beramiz, qaytib kelishib beramiz. Доставка lari bor. Доставка larimiz Xorazm bo'ylab bepul. Yana molimiz kimga yoqsa telefon ochib kelaverasizlar. Telefon nomerimiz 77 115 48 38. Manzilimiz boshida aytib o'tganimizcha Urganch Paxtakar 9 oxiri.